Yo valla, barchalarga salom, sizlar bilan Rayzo va mana yangi videorimga xush kelibsizlar. Bolalar, obunachilar, bugungi videomizda biz juda ham ajoyib bo'lgan o'yin o'ynaymiz. Xullas, mana bu tagimdagi, oyog'im tagidagi sakragich yordamida biz mana bu tepalikka chiqib, biza eng qimmat brainrotlarni olib kelishimiz kerak va bazamizga joylashtirishimiz kerak. Sizlar esa videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Agarda sizlar ham shunaqa mana videolarimda chiqishni xohlasanglar, bemalol mana nikimga, mana shu nikka друзья tashlasalar bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, qani unda videoni boshlaymiz. Sizlarga maroqli tomosha tilayman va unda men boshlayman. Xullas, bu yerda biza jumpni kuchaytirsak bo'lar ekan. Okey, так, keyingi bazaga biza 15 ta jumpdan keyin, man 12 ta jumpda chiqib qo'ydim-ku. Ye, bu yaxshi degani, do'stlar. Давай, mana bu 40 dollarlik brainrotni olamiz. Undan qimmati yo'qmi? Да, undan qimmati yo'q. Давай. Mana shu 40 dollarlik brainrotni endi biza bazamizga joylashtirib, bu endi bizaga sekundiga 46 dollar beradi. Hop, так, bu yerda biza reverse qilsak bo'lar ekan 20 ta nima bo'lgandan keyin. Jumpni 20 ta qilgandan keyin biza reverse qila olar ekanmiz. Так. Endi bunga biza, okey. Bizada уже 22 ta jump, biza endi keyingi bazaga chiqish uchun 28 ta jump kerak. Ye, nimaga bu ye, voy, bu yerda tosh kelar ekan. Так, endi bu yerda eng qimmati mana bu 85 dollarlik brainrot manimcha. Uy, lavali tosh kelyapti. Давай, mana shu 85 dollarlik brainrotni biza endi bazamizga olib kelamiz. Qani? Ye, menda 50 dollarlik, 57 dollarlik brainrot ham bor ekan. Va bizada 85 dollarlik brainrot bor, do'stlar. Qani, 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 endi bularni pullarni yig'ib chiqamiz. Sizlar esa videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Xo'sh. Endi bu yerda bizga tekin beradigan brainrotlar yo'qmi? Qani, qani, bular tekin. Yo'q, bular tekin emas ekan, do'stlar. Bular Robuxga olinar ekan. Okey, bizada уже uy 7000 pul bo'lib ketibdi. Yaxshi, так, endi bunga biza yana jumpni kuchaytiramiz va undan keyin biza keyingi, xo'sh, keyingi baza 50 tadamidi? Yo'q, unga chiqdim emasmi? Yo'q, unga chiqmadim hali. Давай 50 ta qilib qo'yamiz jumpni. 42 ta bo'lib qoldi. Давай, mana shu 42 tadan ham chiqa olar ekanmizmi, ko'ramiz. Manimcha, chiqa olmas ekanmiz. Yo'q, do'stlar, chiqa olmas ekanmiz. Voy, bu yerda sunami kelar ekan-ku. 100 dollar, do'stlar. E, sekundiga 100 dollar. Go. 100 dollarlik brainrot oldim, do'stlar. Давай, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Biza tezroq 1000 ta obunachi bo'lishimiz kerak. Hali 100 ta ham bo'lmabmiz obunachilar. Давай 100 ta qilib qo'yaylik, undan keyin 200, 300, keyin 1000 ta qilib qo'yamiz obunachilar. Давай, sizlar поддержка qilib turinglar va undan man esa sizlarga to'xtamasdan video chiqaraman. Okey, 26K, keyingi jumpni kuchaytirish 26K ekan. Ё-моё. Давай, biza brainrotimizni kuchaytiramiz. Qani? Так, bu bizga qancha beradi endi? 814 dollar berar ekan. Давай, mana shuni 1000 ta qilib qo'yamiz. Mana shu brainrotni 1000 ta qilib qo'yamiz. Qani? Qani, qani, qani? Okey, mana bolalar, 1000 ta sekundiga 1000 ta 1076 dollar beradi. Yaxshi, уже biza kuchayib ketdik. Так, endi boyagi qancha edi? Jumpni kuchaytirish. Okey, mana уже biza 30 ming dollar yig'ib qo'ydik va bizada 52 ta jump. Давай, ye, qanaqadir event boshlandimi yoki nima, qor bo'ron boshlandimi? Так, bu yerga chiqdik. Endi bu yerdan biza eng qimmat brainrotni topishimiz kerak. Bu yerda nima bu? Bu yerda 84 jumpdan keyin chiqa olar ekanmiz. Так. Bu yerda eng qimmat brainrot. Hoppa, sakraymiz. 162 dollar. Nimaga bu arzon? Mana 238 dollar. Voy, bosib, ye, bosib ketdi-ku. Voy, ko'rmay qoldim, do'stlar. Давай, yana boshidan. Bizda 61 dollar. 61 ming dollar. 102 ming ekan keyingisi. Давай, mana buni kuchaytiramiz. 50. 7 bo'ldi jumpimiz. Go, endi yana boyagi joyga boramiz. Nimagadir o'lib qoldim, bosib ketdi, ko'rmay qoldim, короче. Bu yerda bu qancha beradi bu? 264 dollar berar ekan. Давай. Mana shuni olamiz. Bundan qimmati yo'q menimcha. Давай. Давай, buni bazamizga borib qo'yamiz endi. Obunachilar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Bundan qiziqarli videolarni hali oldinda chiqadi, do'stlar. Go, go, bolalar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Bu bizga juda ham qimmat pul berar ekan. Yaxshi, buni kuchaytirsak bizga qancha bir qancha pul beradi, bilasizlarmi? Qani, 2,5 K berar ekan, do'stlar. Sekundiga, ko'ryapsizlarmi? Вообще ajoyib-ku bu. 2,5 K. Давай, давай, давай. Bularni tezroq, tezroq kuchaytirib tashlash kerak. Давай, bularni brainrotlarni kuchaytiramiz va undan keyin reverse qilib ko'ramiz. Pulimiz ketadimi, ketmaydimi? Yo'q, pulimiz ketmas ekan, bolalar. Давай, reverse qildik. Ana endi yana bitta kuchaytiramiz boshidan. No, reverse qilganni foydasi bo'lmadi menimcha. Nimalar beradi o'zi reverse'da? Pulni 2x qilar ekan. Undan keyin bazanimi? Lekin 2x qilmagan-ku. Ha, mana, mana baza qo'shib beribdi bizga. Lekin pulni 2x qilmadi. Okey, bizada уже 275 ming dollar. Давай, endi buni boshidan kuchaytiramiz. 67 bo'ldi. Так, keyingi baza 84 ta jumpdan keyin ekan. Давай. 84 ta jumpni easy qilib ko'ra, easy qilib qo'yamiz, короче. Nimagadir, do'stlar, gapirishim noqulay bo'lyapti. Chunki bu videoni, do'stlar, yarim tungi 2 da olyapman. Sizlar uchun video chiqarish uchun mana, do'stlar, uxlamay video olyapman. Ovozim ham boshqacha chiqyapti. Buni o'zim ham sezib turibman. Ну, do'stlar, e'tibor bermaysizlar va videoni kuzatishda davom etinglar. Bizada 72 ta jump va biz yana bitta birini topib kelaylik. Go. To'xtamaymiz, do'stlar, ijoddan to'xtamaymiz. Sizlar uchun men harakat qilyapman. Sizlar like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Okey, так, bu yerdan yo, chiqolmas ekanmiz. Qani, yana bitta birini olib boraylik. Так, buni 313 dollar. Давай, mana shuni olib boramiz. Go. Buni kuchaytirsak bizga qancha beradi, bilasizlarmi? Bizani uyimizda 3 qavat bo'lib ketibdimi? Ну, mayli, okey, bu brainrotni qo'yamiz bu yerga. Do'stlar, buni kuchaytiramiz. Qani, oxirigacha kuchaytiramiz. Bizga 6K beradi endi bu, do'stlar, 6K. 6K beradi, yaxshi bu. Okey, уже bizada 243 dollar. Yaxshi. Okey, bola. Aytgancha, do'stlar, sizlar men bilan o'ynashni xohlasanglar, kommentariyaga o'zinglarning niklarni yozib qoldiringlar. Balkim keyingi videoda sizlar bilan, sizlar ham meni videolarimda qatnashib qolishinglar mumkin. Давай. Shuning uchun kommentariyaga o'zinglarning niklarni yozib qoldiringlar. Go, уже yana biroz pul yig'ildi va endi yana brainrotni kuchaytiramiz va bizga 11K beradi, do'stlar, endi bu sekundiga 11K. Так, keyingi jump qancha dedi? Keyingi jump 1,5 million. Yo, do'stlar, 1,5 million. Так, bu yerda Kerry, Kerry, Kerryni kuchaytirish kerak. Yaxshi, endi biz ikkita brainrot ola olamiz. Va xullas, bu qanaqa baza? Iye, musor brainrotlar ekan-ku. Давай, bolalar. Biza endi 1,5 million yig'ib qo'yishimiz kerak. Yaxshi, уже 1 millionga ozgina qoldi. Yaxshi, 1 million bo'ldi, endi 1,5 million qilsak, keyingi jumpni kuchaytiramiz. Давай. Ozgina. Ozgina qoldi. Давай, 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 ozgina, ozgina, ozgina qoldi, ozgina. Yaxshi, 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 yaxshi. Okey, bolalar. Shu 1,5 ming yig'ildi. Давай. Jumpni kuchaytiramiz endi. Qani? Okey. Jumpimiz endi 82 ta, endi chiqa olsak kerak, ha? 84. Jumpga. Voy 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 voy, tsunami kelib qoldi. Qani qani. Voy, ozgina qoldi-ku. Давай, chiqa olamiz. Uy, chiqdik. 3K bolalar, 3K. Так, bundan qimmati bormi? 9K. Yo'q, yo'q, 9K. Voy! Voy, bosib. Blin, bosib ketdi. Endi sakramoqchi edim. Давай. O'sha brainrotlarni olib kelsak, lekin biz juda ham boyib ketamiz, do'stlar. Boyib ketamiz. Bugungi videoda mana shuni oxirigacha chiqishga harakat qilib ko'raman. Ну, endi menimcha chiqa olmasak kerak, chunki bilmadim. Давай. Mana bu 9K ni ham olamiz endi boyagi. Yaxshi, mana oldik do'stlar. Endi undan qimmati bo'lmasa kerak. Давай, mana shuni bazamizga olib borib kelaylik. Undan keyin yana kelib olib ketamiz. Go. Uy, lava tosh. Go, mana sakragichimiz juda ham tez sakrayapti. Yaxshi. Так, bu yerda 5K, bu yerda esa 9K. Ye. Nimaga qo'ymadi? Qo'y, ha, mana qo'ydi. Okey. Uy, уже bizada 2 million bo'lib ketdi-ku sekundiga. Yo'q, sekundiga emas, endi общий pulimiz 2 million, 2,5 million bo'ldi. Keyingi jump 5 million degan. Yo'q, mana 5 million qilish uchun biza qachon 5 million bo'ladi? Go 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 do'stlar, 5 million qilib qo'yamiz. Voy, уже bizada 4 millionmi? A, mana 4 million bo'ldi. Давай yana yo'q, to'xtanglar. Birinchi brainrotlarimizni kuchaytiramiz. Mana shu brainrotimni kuchaytiraman oxirigacha do'stlar. Va bu bizaga 131K pul to'laydi. Ko'ryapsizlarmi bolalar? Sekundiga 138, yo'q 131 ekan. Adashib ketdim. Так, bizada 3 million va endi mana buni ham kuchaytiramiz do'stlar, qani. Mana bu brainrotimizni ham kuchaytiramiz va bu bizaga 71K beradi sekundiga. Yaxshi, уже pullarni вообще tez topyapti bular. Давай. Keyingi mana 5 millionlik oldik va bizada 92 ta jump. Yaxshi, уже. Keyingi lekin 110 tada chiqa olamizmi, chiqa olmaymizmi bilmadim. Voy, 84 talikka chiqa olmayapman-ku. Так, 110 talikka вообще chiqa olmasam kerak, ha? Yo, do'stlar, chiqa olmadim. 3K, 6K. Sakra. Uy, yana bosib ketmoqchi edi. Yaxshi ham sakrab qoldim. 3K bular. 5K. Mana shu 5K ni olamiz. Oldik. Ye, oldikmi? Ha, olibmiz. Давай endi bazaga suramiz obunachilar. Sizlar like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Okey, ozgina qoldi. Давай, давай, давай. O, mana keldik obunachi. To'xta. Keldik. Yaxshi. Okey, buni qo'yamiz. Buni ham qo'yamiz. Yaxshi. Endi bularni hammasini kuchaytirib chiqamiz obunachilar. Уже bazamiz to'ldi. Endi hamma brainrotimizni kuchaytirib chiqamiz. Let's go. Shu bizada 24 dollar bo'ldi. 24 dollar. Yaxshi, 24 dollar va qani hozir olib kelgan brainrotlarimizni kuchaytiramiz. Qani, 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 go. Oxirigacha kuchaytiramiz. Go. Va mana bo'ldi. Endi qancha beradi bu bizga? 199K berar ekan. Yaxshi, sekundiga 199K beradi. Okey. Так. Endi mana buni ham kuchaytiramiz. Mana bu brainrotni ham kuchaytiramiz. Va mana bo'ldi. Ye, ekran to'lib ketdi-ku yozuvga. Yaxshi. Xo'p, endi bu bizga 136 dollar va endi mana buni ham kuchaytiramiz. Buni ham 100 ga qilib qo'yaylik. Amma endi mana buni bu 23 ga bo'lib qoldi. Давай. Hammasini 100 ga qilib chiqamiz. Endi bu yoqdagilar bilan sotib olsak ham bo'ladi. Ну, turaversin. Xo'sh, biza oxiriga chiqa olmadik, короче. Do'stlar, xullas, mana shu videoning ikkinchi qismini chiqishini xohlasanglar, kommentariyaga plyus qoldiringlar. Bu videoni o'z nihoyasiga yetkazamiz va bizada уже bu yoqni hammasi 100 k bo'ldi. Mana shundan tashqari, давай buni ham 100 k qilib qo'yamiz. Ye, bo'lmas ekan. Короче, do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha xayr.